Assalomu alaykum. Men Valijon Kalon, Jizzax viloyati Jizzax shahridanman. Men O'zbekiston Respublikasi prezidenti bo'lib o'tirgan Shavkat Miromonovichga talab qilaman. Murojaatim shundayki, Shavkat Miromonovich, mana boshida siz prezidentlik sayloviga saylov bilan emas, zo'rlik bilan kelib oldingiz. Konstitutsiyani oyoq osti qilib kiyib oldingiz, zo'rlik qilib. Katta katta va'dalar berdingiz. Katta katta umidga bizni chaqirdingiz. Adolatni o'rnataman. Demokratik davlat quraman dedingiz. Yo'q, siz va'dangizni ustidan chiqmasam, agar qila olmasam, eplay olmasam ikkinchi muddatga o'tirmayman, ketaman deganingiz. Siz Samarqandda katta qo'rg'onda ayol kishini yechintirib izdivatsiya qilganda, o'shanda butun parlament atrofingizda deputatlaringiz bilan hammangiz kechirim so'rab, xalqdan kechirim so'rab ketishingiz kerak edi. Agar rost siz shunaqa demokrat O'zbekiston xalqiga joningiz achiydigan bo'lsa, millatining farqi yo'q. Ko'p millatli davlatimiz biz. Bu yerda davlat bu xalq bo'ladi. Xalq saylagan bo'ladi. Siz prosta bu yerda menejer vazifasini o'tasiz. Siz eplay olmadingiz. Biz mardikor olib kelsak ham boshida olib kelganda birinchi ish joyimizni ko'rsatamiz. Nima qilish kerak, nima qo'yish kerak. O'shani hammasini ko'rib chiqib, bilib ishlaydi. Agar ishlanmay yalqovlik qilib dangasalik qilsa, uni shartta quvvarib boshqasini olib kelamiz. Xuddi mana shunday siz menejersiz. Siz hech kim emassiz. Prezident degan so'zni yo'q qilamizda, xalq xizmatkori deganga almashtiramiz, o'zbek tiliga kirgizdiramiz. Keyin bizning tilimizni xo'rlamang. Bizni rus tili kerak emas bizga. Kimga kerak bo'lsa, o'zi nima qilib oladi. Rus tili, Xitoy tilini ham kerak emas. Nevaralaringizga, chevaralaringizga, parlamentda o'tirgan atrofingizdagilarga o'rgating Xitoy tilini. Kommunist, terroristlar tili bizga kerak emas. Xullas, siz borligimizni ayirdingiz. Hamma yoqda paraxo'rlik uyushtirib yubordingiz. Mafiya bizni boshqargani kerak emas. Bizga adolatli umr surish kerak. Bo'ldi, yetadi. 30 yil osmonga, musaffo osmonga qarab-qarab o'shib ketdi. Men vaqtida Islom Karimovni bu o'g'ri, bu yolg'onchi deganimga meni jinnixonaga olib tiqdi. Xuddi Nafosat Alloh shukurovaga kabi. Meni ham shunaqangi qilib qamagan edi. 15 kundan keyin chiqib ketgan edim. Xullas, to'g'ri gapni aytgan o'sha paytdan jinni bo'lgan. Mana o'tgan yili men Ulug'bek Asurning negativ kanalidan sizni Xitoyga sotilgan xoin deb chiqqan edim. Uni o'chirib tashladingiz. Siz bo'lmasangiz atrofimizdagi ana qasam ichib, Qur'on bilan qasam ichib o'tirib kelgan formali navkarlaringiz. Adolatli bilan boshqaraman, qonundan tashqari ish qilmayman deb qonunsiz ish bo'lib ketdi. Faqat oddiy xalqqa bo'lyapti. Keyin mana u kamera, samiralaringiz bor-ku, ana Xitoyda Huawei kameralari. U hammasi chet elga borib tushib turibdi. Bu yerda nima bor? Qayerda boylik bor? Kimning qancha qarzi bor? Kim nechinchi sinfda o'qiydi? Shuning hammasi chet elga, Xitoyga, Pekinga borib turibdi. Bizga davlat xavfsizligi kerak emas, gvardiya ham kerak emas. Uje bo'ldi, uje hammasini kuzatib turibdi bizni. Xullas, juda biz xursandmiz, bo'ldi. Endi sizga, shaxsan o'zingizga, O'zbekiston xalqi nomidan aytmoqchi bo'lganim, biz tosh bilan urganda osh bilan uradigan xalqmiz. Xullas, siz 10 million dollar oling. Atrofingizdagilarga 1 milliondan bering, bola chaqangizga ham 1 milliondan bering. Bizlar rozi. Keting sizlar, biz parlament respublika tuzmoqchimiz. Bo'ldi, biz konstitutsiyani sizlar tanlagan, sizlar bosh bo'lgan joydagi haliga ovoz bermaymiz. O'zbekiston xalqi hammasi ovoz bermanglar.
O'chirib tashlanglar va o'zlaringizni otlaringizni qo'yinglar. Agar Xitoyga yem bo'lib ketmayin, xor bo'lib ketmayin, Uyg'urlarni tashvish falokati meni boshimga kelmadi desang, hech kimga ovoz bermanglar. Shavkat Mirziyoyev ketaman deb o'zi va'da bergan erkak bo'lib, agar erkak bo'lsa ketardi. Erkak bo'lsa. Xullas shunday. Olingda keting, biz demokratik parlament respublika tuzmoqchimiz. Biz o'zimiz bilamiz. Hozir bir 60 tagacha deputatlar partiyalar ochiladi. Ungacha dogor qilib Sarakashvili, ana Gruziyaning sobiq prezidenti, o'shani olib kelamiz. O'sha boshqarib turadi. Premier ministr bo'lib. Ungacha partiyalarni ko'paytiramiz. Qaysi partiya qanday bo'ladi o'sha? Olib ketganda iltimos. Mana bu Alga saray blogger bilan alga pulparvarlarning hammasini olib keting. Keyin alga kofir odamxo'r Xitoyga kompartiyasiga duoibat qilishdan qo'rqadigan siyosatga aralashmaydigan alga pagonli imomlaringizni alga kirnasirna qilib yuradi. O'shalarni ham olib keting. Sizga kerak ular. Sodiq deputatlar deb qo'shib olib keting. Hammasi kerak emas deputatlarda. Bitta aroq do'st degani bor edi qozoq. Unga ham nima qilgani endi Alloh biladi-ku. Uni ham zo'rlagan bo'lmasalaring. Xalqni harami degan ana jinoyatchini tentakni o'shani ham vazirlikka loyiq odam deb o'sha ham ovoz beribdi. Mayli endi Xudo biladi. Nima bo'lganini. Allohga soldik. Xullas shularni hammasini yig'ishtiringdan olib keting. Parlament hammasini, hamma ketsin, hech kim qolmasin. Bo'ldi, biz umr surishimiz kerak. Biz bu hayotga adolatni umr surish uchun kelganmiz. Bir 5-6 ta mafiyaning haligi qaroqchilarni bog'ish uchun emas. Shularning manfaati uchun, shularning nimasi uchun emas. Biz insonga o'xshab yashashimiz kerak. Biz o'z yurtimizda yashashimiz kerak. Am Bangladeshga bu yerga mardikorga kelyapti O'zbekistonga. O'zbekiston Rossiyaga, Qozog'istonga nima degan gap? Davay, xullas, gapni eshitdingiz. Biz rozimiz. O'sha pulni oling, qarzni Xitoydan olgan qarzingizni qaytarib bering. Putinga bergansizmi, boshqasiga men qiziqtirmaydi. Ana prokurorning uyidan ham yo'q deganda 30 milliard chiqqandir. O'shaning 8 milliardini shunday beringdagin, orani ochiqdim. Hech yerda qarz olmang. Qarorlar ham chiqarmang. Hamma tupoy qarorlaringiz qarama-qarshi. Xullas, keting. Men Jizzax shahrini Qaliya mahallasi Qaliya qabristoni yonida turaman. Agar meni og'aynlarimga yo boshqalarga menga sochimdan bitta tola to'kilsa, butun urug' aymog'ingiz bilan shu yerga borib yashaysizlar. Men sizga so'z beraman. Nami yo'qdi tushundingiz deb o'ylayman. Achchiq gapim uchun uzr, xalq nomidan aytayapman. Xalq odamday yashash kerak. Xullas biz Xitoyga yem bo'lishimiz kerak emas. Yo'qolsin Xitoy. Yo'qolsin terrorist China. Yo'qolsin Si Jinping. Sizdan javob kutaman, muhtaram prezident. Bu sizga hurmatim bilan aytgan so'zim bo'ladi. Sizni javobingizni zudlik bilan kutaman. Shart emas u saylovgacha o'tirish. To'xtatingda keting. Putinlardan qo'lini tortsin O'zbekistondan. Bizga kerak emas rus shovinizmi. Yo'qolsin. Ana AES PAES sizlarni quryapti, olib ketsin. Sardobani ham vayron qildiring. Bizning birinchi o'rinda Sardobani qilishimiz kerak. Gaz xalqqa, oylik ish joy ochishimiz kerak. Biz bu yerda talanishimiz kerak emas. Shtrafni ham to'xtating. Hammasini to'xtatingda kechirim so'rab chiqib keting. Erkak bo'lib, erkak. Agar gapi erkak bitta turadi, gapidan bitta qiladi. Agar turmaydigan bo'lsangiz, turg'ingizni, o'zingizni, kimligingizni ko'rsatasiz. Uzr, qo'pol gapirganim uchun va achiqqa achinganimdan, xalqimga achinganimdan achiq gapirdim. Uzr.